Selamun aleyküm domna. İşler yaptı mı? Ha işler yaptı. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Havalarınız yaxşı mı? Bir savol bor edi domna. Hop. Kecha gün bir birodarimiz din Amerika'daki bir yigit alga notanish insonlar bilan muloqotda bo'lganda bir 5 ta odamni hidoyatga yetishiga sababchi bo'lib qoldi. Shunga havas qilib bir shunaqa app bor edi, programma. Shunda bir saytga kirib mana bir yaxshi niyatda kirgandim, lekin uncha ilm yo'q edi. Shoqqacha bilmagandim. Alga yaxshi niyat bilan kirgan odam qiziqib kiradi-ku. Shunda ikkita odamga to'g'ri keldim. Biri hozirgi Buyuk Britaniyadagi musulmonlardan, ota-onasi uncha dinga e'tibor bermagan musulmonlardan ekan, o'zi musulmon bo'lib agnostik bo'lib ketgan ekan. Shu bola bilan muloqot qilib qoldim. Keyin Misrdagi bir musulmon yigit salafi bilan muloqot qilib qoldim. Tushundimki, ilm bo'lmasa ancha qiyin ekan. Shularda savol paydo bo'lib qoldi, hatto o'zimni ham qiynadigan savolga tushib qoldim. Agnostik savol berdiki, men ham musulmon edim. Dindagi, islom dinidagi dalillarni ko'rib chiqdimki, qaysam hammasi bir scientific, ilmiy darajada isbot yo'q. Oddiy misol uchun dedi, bo'ldi, diniy narsalarni tamomlasam boshqalarni men bilganimcha aytdim, misol uchun oddiy misoliga payg'ambar Nuh alayhissalomni kemalari Turkiya tog'larida Ararat tog'ida adashmasam turgan qoldiqlari. Eshitilyaptimi? Eshitilyapti, lekin unaqa xulosa qiladigan darajada emas bu gaplar. Xo'p. Ha, xulosa qiladigan darajada emas. To'g'ri. Shunday oshqadalga bir ikkita masalalarni aytdim. U aytyaptiki, misol dedim, men o'zim bu borada ancha izlanganman, o'zim rosa qiziqqanman javob topishga. Oddiy misol, odamlarni ikkita odamdan tarqalishi ham bu bo'lmagan gap. Odamlarga men boshqasi masalani aytdim deyapti. Bu haqida ilm yo'q. Keyin bitta qiynagan savoli bo'pti, Alloh bor ekan, Xudo bor ekan. Nimaga hozirgi zamonda bitta aniq isbot qilib qo'ymagan odamlarga bo'ldi, test odamlarni sinov qiladigan bo'lsa do'zaxga yoki jannatga tushish uchun sinovdan o'tadi. Hozirgi zamonda bitta aniq dalili yo'q Xudoning borligiga. O'shanda adolatliroq bo'ladi, Xudoning borligiga hamma ko'radi, xohlasa yaxshi amallarni qilib, Xudoning aytganlarini qilib jannatda yiladigan bo'ladi, yoki amal qilmasa o'zi nafsiga yetgasi do'zaxdan bo'laveradi. Nimaga bitta hozirgi zamonda bitta aniq isboti yo'q, hamma tan oladi degan. Oldinlari bo'lgan-ku, misol uchun oldingi qavmlarda tuya tosh orasidan chiqib kelib amallariga isbot kelganu mo'jizalarga. Nimaga hozirgacha saqlanib qolmagan u aniq bo'lib hamma ishonadigan bo'lib deyapti. Xo'p, birinchi. Shunga nima deysiz, ustoz? Yaralish to'g'risidagi gap. Ya'ni odam farzandlari ikkita odamdan tarqamagan. Maymundan, cho'chqadan, itdan, boshqa narsadan, lichinkadan degan gap u agnostik tushunchadagi bolaning ilmiy saviyasi sayozligini bildiradi. Agar u ilmiy asosga murojaat qilaman desa, o'sha Anthony Flew degan odam bor. Anthony Flew 20-asrda dahriylik to'g'risida eng oldindagi odam bo'lgan. 80 yoshga kirganda aytdiki, men dedi ateistlikdan agnostikka o'tdim dedi. Ya musulmon bo'lgani yo'q, Allohning borligini tan oldi. Qaysi asosda tan oldi? O'sha DNK masalalari yuzaga chiqdi. Inson kodlari. Har bittamizda DNKimiz bor. Bizni DNKimiz bilan nimaligimizni, qandayligimizni shakllantirib chiqara oladi DNK, inson qurilmasi. Bir uy g'ishtdan paydo bo'lsa, inson DNKdan paydo bo'lgan, kodlangan. Buni ko'rganda bunaqangi tartib, intizomni nazorat qiluvchi zot bo'lish kerak dedi. Lekin musulmon bo'lishga ulgurmay o'tib ketdi u odam. 80 yoshda adashibman, Xudo bor ekan deb kitob yozdi. Kitoblarni o'qisin, agnostikka aytish kerak. Xayolidagi o'zi
tushunchasi yo'q narsa bilan ketmasin. Ilmiy asosda javob bor ularga. Inson DNKsi milliard yilda boshqa DNKga o'zgarmaydi. DNK bir xil ketadi. DNK bir xil ketadi. O'zgarmaydi. Farazan deylik, o'sha yumaloq shakldagi DNK hech qachon to'g'ri chiziq shakldagi DNK bo'lib qolmaydi. Ya'ni maymunning DNKsi maymun, insonning DNKsi inson bo'ladi. Nimaga farzand ota-onaga o'xshaydi? Ota-onaning DNKsidan oladi. Kodidan, ya'ni bir xil. Endi mantiqan dalil keltirib bering. Qanday qilib ikkita odamdan tarqaydi desa, u odamga ayting o'zi, sen qanday dunyoga kelding? İkkita odamdan dunyoga kelding sen. Seni dunyoga kelishingda na maymun, na cho'chqa, na it ishtirok etgani yo'q. İkkita odam ishtirok etdi, bo'ldi, dunyoga kelding. Aqling, mantiqing joyida bo'lsa, bunaqa gap gapirmaysan. Ko'zing oldida ko'rib turgan narsani inkor qilgandan keyin qanday qilib senga isbot keltiramiz? Bizga hozir yana isbot kerak. Senga majbur emas Alloh taolo bir narsani isbotlashlikka, sen xohlagan usulda. Lekin aqli xushi joyida odamlarga Alloh subhanahu va taolo mu'jizalarini ko'rsatib qo'ygan. O'sha qadimda bo'lgan u deyapti. Dalil. Qanaqa bo'lgan? Solih alayhi salatu vasallamga iymon keltirmaganda Solih alayhi salatu vasallam mu'jiza so'radilar, toshning ichidan tuya chiqdi. O'shanda ham hamma iymon keltirmadi. Ko'rib turib ham iymon keltirmaydi. Hozir ham ko'rib turib iymon keltirmay bizga dalil kerak deganga o'xshagan, o'sha paytda ham ko'rib turib bizga dalil kerak dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam oyni ikkiga bo'ldilar. Ko'rib turib dalil keltirib bizga kelgandi, bizni sehrlab qo'yding dedi. Hozir ham agar o'sha odam xohlagan dalilni keltirsa, hozir ham iymon keltirmaydi deganlar bor. Va Alloh taolo majbur emas. Alloh taoloning ismi sifatlarida bittasi zohir. Bittasi zohir. Alloh taolo huval avval val oxir val zohir val batin. To'rtta sifat keldi shunda. U shunday zotki avvaldir. Alloh avval sifatiga ega. Allohga avval sifatini berar ekanmiz, Alloh taolodan avval hech kim yo'q. Alloh avvaldir, abadiy zotdir, boshi yo'qdir. Alloh taolo qachondir paydo bo'lgan zot emas. Avval zotdir. Val axir hamma narsa foniy bo'ladi, oxir Alloh qoladi. Alloh oxir zotdir. Ikkalasi ham sifat Alloh taologa. Uchinchi sifat Alloh taolo zohirdir. Zohir degani bir qancha ma'nosi bor. Bittasi Alloh taoloning hujjatlari zohir. Ko'rgan ko'zga u. Hidoyatga qalbida moyilligi bor odamga u. Allohning muhabbatiga sazovor bo'lgan zotlarga Alloh zohir. Quyoshga qarab, quyoshning yaratuvchisini ko'rmagan odamga nimani tushuntira olaman men? Bir cho'lda ketyapsiz, cho'lda bir daraxt turibdi, daraxtning soyasida tuyaning izlari turibdi. Tuyaning izlari, tuya yotgani asar turibdi tuyadan. O'sha izga qarab bu joyda tuya bor edi degan farosati yo'q. Odamga qanday qilib men bu joydan tuya o'tib ketganligini tushuntira olaman. Alloh taolo zohir. Har bitta barkda Alloh taoloni ko'rsatish mumkin. Har bitta barkda. Sherozining al-ajoyib bayti bor. Aytganki, men degan Alloh taoloni borligini isbotlashlikka Alloh muhtoj emas. Pok zot. Allohning borligini, Allohning yaratuvchi ekanligini isbotlashlikka Alloh muhtoj emas. Chunki deydi, quyoshni kunduzi chiroq bilan izlanmaydiki. Quyosh chiqib turibdi, chiroqni yoqib olib, quyosh qattiykin degan odamning aql mantig'i naqadar saviyasiz. Alloh taolo zohir zot. Alloh taolo botin zot. Botin degani biz zotini ko'ra olmaymiz uni. Dunyoda ko'ra olmaymiz uni. Alloh taolo botin zot. Alloh subhanahu va taolo hidoyatni inobat qilganlarga beradi. Inobat degani o'zida intilish bo'lish kerak. Muhtoj emas. Men iymon keltirsa keltirsin, keltirmasa xohlasa jahannamga o'tin bo'lsin. Uni hech kim majburlamaydi. Bir inson ko'rmaslikni xohlasa, unga ko'rsata bo'lmaydi. Ko'rmaslikni xohlayapti o'zi. Qanaqa qilib ko'rsatasiz?
Hamma narsani isbotlaganingizda oxir aytadiki, Allohning o'zi kelsin deydi ular. Allohning o'zi kelsin, menga aytsin, mana men borman desin, keyin iymon keltiraman deydi. Bunga Alloh taolo muhtoj emas. Keltirmasin, xohlasa iymon keltirib, xohlasa keltirmasin. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning payg'ambar ekanliklari mo'jizalar bilan qilayotgan ishlari bilan umrlarida biror marta yolg'on gapirmagan zotning sodiq ul amin ekanliklari bilan isbotlanib turibdi-yu, Makka mushriklari iymon keltirmayapti. O'rtada bahslar bor. Bahs bo'lyapti. Sen payg'ambar emassan, senga ishonmaymiz. Shunaqa gaplar bo'lyapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallam majburlamadilar birortasini. İman keltirsa keltirdi, keltirmasa men faqat muballigman, ya'ni men meni vazifam yetkazish xolos dedilar. Lasta alayhim bi musaytir dedi Alloh taolo payg'ambarimizga. Siz ularni tepasida musaytir emassiz, tekshirib yozib yurmaysiz. Shu zot majburlamadilar. Lekin bu zotga nima dedi Makka mushriklari? Biz senga iymon keltirmaymiz deyishdi. Hatto osmondan ikkita farishta tushadi deyishdi. İkkita farishta tushadi, senga deyishdi bog'roqlarni, daryo anhorlarni qilib beradi. O'sha joyda turib, keyin mana shu odam biz Alloh tomonidan keldik, shunga iymon keltiringlar deydi. Hatto o'shanda ham senga iymon keltirmaymiz deyishdi. Keltirmaydi. Alloh urib qo'ygan odamlar iymon keltirmaydi. Agnost bo'lib qolgan odamlarning juda ko'pchiligida mantiqiy buzilish bor. Ilmiy asosga, ya'ni to'g'ri yo'ldan yondoshmayotgan odamlar. Ularga to'g'ri tushuntirish kerak. Avvalo, dunyoga kelish ixtiyori sanda yo'qmi? Yo'q. Dunyodan ketish ixtiyori ham sanda yo'q. Dunyodan ketish ixtiyoring ham yo'q. Uni ham Alloh taolo xohlagan paytda joningni oladi ketasan. Dunyoda keltirgan, dunyodan olib ketgan qandaydir kuch seni qaytadan dunyodan tiriltiradi. Xohlaysanmi yo'qmi shu? Bu dunyo matosi, dunyo hayotida bir marta imkoniyat beryapti Alloh taolo. Agar aqlingni, xushingni joyiga keltirib, masalaga to'g'ri qarab, musulmon holda yashash Müslüman şahsiyyatını başka adamlardan kora baxtli yaşaşligini tahminleydi. Qaytaraman. Müslüman halda dünyada, Müslüman halda yaşaş, başka adamlardan kora baxtli yaşaşligini tahminleydi. Nimaga? Müslüman adamını hiç kim, hiç kaçan qiynalmaydı. Başka bir musibet kelsa Allah'tan deydi, şükür qiladi, savob oladi. Bir nimetke erişse alhamdulillah deydi, to'g'ri yo'lga ishlatadi, savob oladi. Qubsa bismillah deydi, Nusrat g'ozi bo'ladi. O'lsa shahid bo'ladi, jannatga to'g'ri kiradi. Dunyoda kasal bo'lsa Allohdan deydi, ajr oladi. Tuzalsa Allohdan deydi, savob ishga yuradi. Yegani halol, qilgan ishi halol, qilayotgan ishi halol. Dunyoda eng saodatli hayotni musulmon boshidan kechiradi. Allah haram qilgan narsalarni ko'rsangiz, hammasining orqasida kasofat, falokat bor. Zinoni haram qildi. Musulmon Qur'onga, oyatga suyanib zinodan uzoq yashaydi. Mast qiluvchi ichimliklarni haram qildi. Allohning oyatiga, payg'ambarning sunnatiga ergashib bu kasofatdan qutuladi. Yolg'onni haram qildi, xotirjam yashaydi. Xiyonatni haram qildi, ishonchli odamga aylanadi. Dunyoda musulmon holda yashash dunyo saodatini beradi. Shuning uchun Qur'oni Karim alladina yaquluna robbana atina fid-dunya hasana va fil-oxirati hasana va qina azabannar degan duoni qilgan zotlarni maqtadi. Musulmon odam ikki dunyoda saodat topadi. Agnost nima qiladi? Shubha ichida yashaydi. Dunyoda 1000 million dunyo matolariga erishsin, uning yegani ichiga tushmaydi. Nimaga? O'lgandan keyin yo'q bo'lib ketaman deb o'ylaydi. Bo'ldi, buning hayoti kemtik, totiyatgan lazzatidan to'la qonli lazzat ola olmaydi. Nimaga? Tugaydi buniki. Xayolida shu tugaydi meniki deydi. Lazzati deyarli emas. Bo'rining oldiga bog'lab qo'yilgan qo'y semirmaydi. Bo'rining oldiga bog'lab qo'yilgan qo'yga qancha ovqat bering, semirmaydi u. Nimaga? Yegani ichiga tushmaydi u.
O'lgandan keyin yo'q bo'lib ketaman degan odamning dünyada lazzati bo'lmaydi. Lazzati bo'lmaydi. Dünyadaki lazzat hammasi kemtik. Ozginidan keyin tugaydi, u biladi. Bugun eng lazzatli ovqatni yeysiz, ertaga yo'q yana. Qorningiz och qolib turaverasiz. Bugun bir zinoni qiladi, zinodan keyin yana ertasi kuni yana ko'rmagandek bo'lib turaveradi. Lazzat bu dunyoda vaqtinchalik, muvaqqat. Musulmon odam mana shu muvaqqat narsani, halolini harakatida bo'ladi. Haloldan erishgan lazzatining abadiy ekanligi buning hayotdagi umidi. Shuning uchun aytiladi. Musulmon insonning dunyo qarashi agnost ateistning tugaganidan boshlanadi. 80 ga kirgan ateistdan 7 yoshlik musulmonning saviyasi baland bo'ladi. Nimaga? 80 ga kirgan ateist nimaga dunyoga keldi, qayoqqa ketyapti, hali bilmaydi u. Hali ham dovdirab yuribdi. 7 yoshlik bola nimaga dunyoga kelganligini, nima missiyasi borligini, dunyodan o'tsa qayerga borishligini, qanday hisob-kitob borligini biladi bu. Kim saviyasi baland? Buning saviyasi baland. Ateist dunyoni o'zini o'ylaydi. Musulmon qabrni o'ylaydi, mahsharni o'ylaydi, jannatni, dozaxni o'ylaydi. Ufqlari keng. Nimaga keldinglar degan? Rustam, Fors hukmdori, Rabi' radhiyallohu anhu'ga. Nimaga keldinglar deganda, qad istaba asanallohu subhanahu va taala linukhrijal ibadata min ibadatil ibad ila ibad ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام deganlar. Nimaga keldinglar degan? Rustam musulmonlarga sizlarning dunyodagi missiyanglar demi? Deganda u kishi aytganlarki, Alloh taolo bizni yubordi deganlar. Biz bir ummatmiz. Islom ummati, islomni qabul qilgan ummat butun ummatning mezoni. Biz salohiyatli bo'lsak, dunyo salohiyatli bo'ladi. Biz buzulsak bütün dünya buzuladı. Bunu eşten çıkarmasak gerek. Şunun için dinimizge, Allah subhanahu wa ta'ala'nın razılığına kadem koyuşumuz gerek. Biz ıslah buluşumuz gerek. Allah bizni yubardı. Nima uchun? Bendeler bendelerge kullik kılıçlıktan kutkarıp bularını. Mana şu bendelerini Rabbige ibadet kılıçlıklarına aytgani keldik degan. Agnostika shu, agnost o'zining xavosiga, tushunchasiga, buzuq aqidasiga, buzuq falsafasiga ibodat qiladi. Ibodatsiz odam yo'q yer yuzida. Har bitta odamning ibodati bor. Agnost o'sha agnostlik tushunchasiga ibodat qiladi. Musulmon unga aytadiki, musulmon, seni deydi, Robbing bor. Robbingga ibodat qil deydi. Sen agar qullikni o'zing to'qigan narsalarga qilsang, hammadan qo'rqib yashaysan. Umidsiz yashaysan. Oqibating noma'lum yashaysan. Hammaga qul bo'lasan. Lekin Robbingga qullik qilsang, hech kimdan qo'rqmaysan. Umid ma'nosida o'lgandan keyin ham qayta tirilishligini bilasan. Musulmon odam bir tomchi suvga o'xshaydi. Hech kim hech qachon bunga zarar yetkaza olmaydi. Faras qiling, bir tomchi suvni faras qiling. Nima qila olasiz? Bir tomchi suvga nima qila olasiz? Yondiraman desangiz, havoga uchib ketadi, parlanib yana suv bo'lib tushaveradi. Suv, bir tomchi suv, hech narsa qila olmaysiz. Musulmon bir tomchi suv. Har qanday vaziyatda Allohdan ajr umid qilib, hayotda davom etadi. Ikkinchi vazifa va min diqid dunya ila si'atil akhirah. Musulmonning vazifasi. Nima uchun keldik? Odamlarga dunyo torligidan qutqarib, oxirat kengliklariga olib chiqqani keldik. Musulmon, biz musulmonmiz. Agnostika, ateistga aytyapmizki, sen dunyoning tor eshiklariga tiqilib qolgansan. Chiq, oxiratni o'yla. Hayotingni yanada rangli taraflarini kashf qil. Sen bu jihatni ham o'ylab yasha. Ikkala ehtimolni yonma-yon qo'ysang, ateist yashayotgan hayot bilan musulmon yashayotgan hayotni yonma-yon qo'yin. Kim baxtli hayot kechiryapti dunyoda? Faras qil, oxiratda musulmon aytgani bo'lib qolsa nima qilasan sen? Mana shu dunyoda ham yutqizib bo'lding. Dunyoda yeganing ichiga tushgani yo'q. Dunyoda juda katta
yutuqqa ega bo'lganing yo'q. Oxiratda musulmon aytgani bo'lib qolsa nima qilasan? Aqli hushi joyida odam uni qabul qiladi. O'shaning uchun dunyo torligidan qutqargani keldik degan sahoba aytibdi. Oxirat keyinliklarini aytgani keldik. Va min jawril adyan ila adlil islam. Boshqa tuzum, boshqa tushunchalarning javr zulmidan qutqarib İslam adaletini ko'rsatgani keldik. İslam adaletli din. Agar İslam'ın doğru manada okulsa, adalet. İslam'da adalet haqidagi mavzular başka tüzümlerde ertak sifatida okutular. Başka tüzümler özlerinin kahramanlarını ertak şeklinde ko'rsatadi. Ertak haqiqi ularda. Müslümanlarda başka millet ertek deb oylangan narsani hayati yaşalgan. Hayati yaşalgan. Ali radıyallahu anhu savutlarını yokatıp koygarlar. Savutunu yokatıp koyup karasalar bir Yahudi'nin üstüde durdu. Barıp üçle geldiler. Bu savut meniki degen de sizi kemez degen. Meniki degen de sizi kemez degen. Kazıga baramız degen. Yahudi eti yaptı. Qozi Shurayxni oldiga olib kelgan. Shurayx ikkalalarini bir joyga o'tkazgan. Hazrat Ali'ni bir joyga o'tkazgan, Yahudiyni bir joyga o'tkazgan, yonma-yon. Ikkalasiga alohida imtiyoz yo'q. Pastga o'tkazib qo'yib so'ragan. Nima da'voinglar deganda Yahudi bu savut meniki degan. Ali radhiyallohu anhu meniki degan. Ali musulmonlarning xalifasi o'sha paytda. Musulmonlarning amiri, podshohi. Podshoh biror ma'no tushunarliroq bo'lsin uchun ishlatdim. Asli podshoh emas. Aslida islom tushunchasida sayyidul qavm xodimuhum. Ya'ni xodim musulmonlarning xizmatidagi rahbar. Keyin Shurayx aytganki, da'vogar dalil keltiradi. Siz da'vo qilyapsiz, savut meniki deb. Dalil var mı deganda bor deganlar. Kim Savud menikiligini oğlum ispatlaydı. Hasan bilan Husayn deganlar. Qozi Shurayx aytganki, da'vogarning da'vosiga chaqirilgan guvoh o'zining o'g'li bo'lishligi joiz emas. Hozir ham shunaqa. O'sha qoidadan olingan islom qoidasidan. Da'vogar Ali musulmonlarning xalifasi yo'qotgan Savudini Yahudiyning ustida boshqa din vakilining ustida ko'ryapti. Kelib qoziga murojaat qilsa, qozi Hazrati Ali'dan dalil so'rayapti. Hujjat, guvoh keltiring. Guvoh o'g'lim, boshqa odam yo'q. Ha, bular o'tmaydi sizga, nimaga? O'g'lingiz. O'g'il o'zini otasiga guvohlik o'tmaydi. Deganda unda boshqa guvohim yo'q degan Ali. Ha, guvohingiz bo'lmasa, Savud Yahudiyniki ketaver degan. Yahudi hangmang bo'lib qolgan, lol qolgan. Islom shu qadar adolat deymi degan. Xalifa savutini hujjat bo'lmasa qozining oldida ola olmaydimi? Yo, ola olmaydi. Hujjat kerak. Deganda men musulmon bo'ldim degan. Savut yechib Hazrati Aliyga bergan, savut sizdikida haqiqatda degan. Men islomni bu qadar adolatliligini tasavvur qilmaganman degan. Amr ibn As, Misrning valisi radhiyallohu anhu. Amr ibn As. Misrda valiylar, vali degani Misrning hokimi. Mısır'ın en katta şahsı. Hazreti Umar radıyallahu anhu onu vali kıyıp tayinle gelirler Mısır'a. Halife Umar. Mısır'da mescit kuradigan buldu. Amr ibn As mescit kuruyordu. Mescidini kurarken mescit joylaşken joyning burçagi. Bir Yahudi yoki uşa kıbıti Nasrani bulgen kampirning eşigini üyünü burçaga to'g'ri kelib qoldi. Amr ibn As aytdilarki, kampirdan uyni sotib olinglar dedilar. Kampirga borib, masalan deylik, 10 minglik joyiga 100 ming taklif qilishdi. 100 ming beramiz, uyni sot dedi. Kampir sotmayman dedi. Sotasan deyishdi, pulni berib uyni buzib masjidni qurishdi. Kampir endi kimga nima deyishini bilmay yurdi, Misrdagi qibti rohiblar, nasroniy rohiblar kampirni chaqirishdi da aytishdiki, sen deyishdi. Madinaga bor deyishdi. Madinaga borib bo'lgan hodisa to'g'risida Umarga shikoyat qilgin, shikoyatingni eshitadi deyishdi.
Desa kampir oldin ishonmadi. Lekin chiqmagan jondan umid yo'lga chiqdi. Rohiblar bir odamni kampirga qo'shib berishdi. Kampir bilan rohiblarning vakili Madinaga keldi. Madinaga kelganda Hazrati Umar radhiyallohu anhu topisha olmadi. Unga yugur, bunga yugur, qidir-qidir qilib borib qattaydi. Xalq ham bilmaydi, xalqning ichida yuribdi. Umarni ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim. O falan joyda bo'lsa kerak. Borib qarasalar, bir joyda loy qilyapti. Hazrati Umar o'zini uyini devorlarini suvashlikka loy qilyapti. Shu Umar, ha, shu Umar. Butun dunyoni titratayotgan Umar shumi? Ha, shu degan. Umar radhiyallohu anhu kampirga qarab nima gap deganlar. Voqeani aytgan. Shunaqa holat, mana shunaqa holat bo'ldi deganda yo'llarda bitta pusloqmi, bir terimi, bir narsani olganlarida o'sha kuygan yog'ochdan qolgan ko'mirga o'xshagan narsa bilan haliginga yozganlar. Ey Amr deganlar. Amr ibn Osga yozyaptilar. Ey Amr Umar, ya'ni o'zlarini aytayaptilar. Nushrovondan ko'ra odilroq. Buni yaxshi bil deb yozib berganlar. Bor obor shuni ber deganlar. Kampir endi ishonmagan. Endi bu nima gap endi? Yonidagi odam xatni olib boradi. Misrga kelgan paytida juma kuni har jumada Misrning amiri Amr ibn As xutbaga chiqish kerak. Xutbaga chiqayotgan paytida berasan deydi kampirga. Rohiblar. Amr ibn As xutbaga chiqib ketayotganlarida ey Amr, senga Umardan xat bor deb haligi postloqni beradi. Amr ibn As qarab o'qisa ey Amr, Umar Noshuravondan ko'ra adolatliroq, haddingni bil degan yozuv. Oyoq qo'li qaltirab o'tirib qoladi xutbaga chiqa olmasdan. Buni hikoyasi bor. Noshuravon qadimda qasr qurdirgan. Qasr. Qasrni qurar ekan, qasrning burchagi bir aholining uyiga to'g'ri kelib qoladi. Aholini vakilidan uyini sotdisa sotmaydi. Keyin Noshuravonga aytishadi, plan sal xunuk bo'lib qolyapti, o'sha burchak qiyshiq bo'lib qoladi desa, Noshuravon aytadiki, o'sha qiyshiqligi chiroyli deydi. Chunki adolatni ko'rsatib turadi. Xalqini ezish evaziga saltanat qurilmaydi. Xalqqa yordam evaziga saltanat quriladi. Deb Nushrovonning bu gapi ma'lum edi. Ya'ni aytadilarki, Hazrat Umar nima demoqchilar? Nushrovon butun boshli qasrni qurayotganda aholining joyini buzmagan. Sen masjid qurar ekan, nimaga aholining joyini buzasan? Joyi qo'yib qo'y. Masjid buzilgan. Tasavvur qilyapsizmi? Musulmonlarning adolatini. Masjidni buzib, kampirni uyini qaytadan qurib berishgan. Mana musulmonlar agar o'zi adolatga amal qiladigan bo'lsa, dunyoda butun zafarni ko'rsatgan qadimdan hozirgacha. Bundan ham keyin ham shu adolatni ko'rsatsa ko'rinadi. Agnost bo'lib yurgan o'sha bolalarga aytish kerak. Ular noto'g'ri dezinformatsiya bilan, ya'ni zaharlangan xabarlar bilan, montaj tushunchalar bilan islom to'g'risida noto'g'ri tushunchaga borib qolishgan. Islom ilmiy ma'noda ham, fikriy ma'noda ham, manhaj ma'nosida ham butun dunyoni o'ziga ergashtira oladigan jozibalik navqiron din. Faqat buni noto'g'ri tushungan odamlarning noto'g'ri talqini islomni noto'g'ri deyishlikka asos bo'lmaydi. Bular imtihon birodarlar. Islom shunday ajoyib go'zal dinki, buni yomon ko'rsatishlik uchun shayton va uning lashkarlari kechasi yu kunduz uxlamasdan harakat qiladi. Oddiy bitta kichkina o'zimizning hayotimizda ko'rib turgan narsamiz bu. O'zini musulmonman deb nom qo'yib olib, tamomiyla bizning gaplarimizni 24 soat kuzatib, montaj qilib turganlar. Kimga xizmat qilyapti o'zi aslida? Ular o'sha dinning dushmanlarini strategiyalari. Bu urunish butun dunyoda global shaklda amalga oshiriladi. Butun dunyoda missionerlar tamomiyla bu masalalarda islom ummatini ixtilofga solish uchun kechasi-yu kunduzi uxlamaydi.
2005 yildagi ma'lumot. Yiliga 9 milliard dollar faqat shunga sarflanadi. Islomni qora otlik qilishlik uchun. Yomon otlik qilishlik uchun. Manba bir joydan keladi. Men sunnat inkorchilari bilan bahs qilganman. Bitta mavzuni aytadi. Oysha onamizning turmushga chiqishlari haqida payg'ambar alayhissalotu vasallamni ayollari to'g'risidagi savol bitta joydan. Ateist bilan bahs qildim. U ham shu savolni beryapti. Agnost bilan bahs qildim. U ham shu savolni beryapti. Missioner bilan bahs qildim. U ham shu savolni beryapti. Shia bilan bahs qildim. U ham shu savolni beryapti. Bularning hammasining manbasi missionerlar tomonidan tarqatiladi. Bu ixtilof, bu shubhani jamoaviy harakat qilishadi. Ahli sunna val jamoa hammasiga damini beradi lekin. Chunki bunga javob berilgan taqdimdan bugunga qadar. O'sha javoblarga qarasangiz, islomning haqiqati ilmiy asosda isbotini ko'raveradi. Endi agnostlarga o'sha gap. Dalil qani? Dalil ko'rsatsa bo'lmaydimi? Yo'q. Sen ko'rishing kerak. Sen ko'rmasang ko'rsatish iloji yo'q. Agnostga shunaqa deysiz. Sen ko'rmasang qanaqa qilib ko'rsataman men? Yana bitta gap bor. Alloh subhanahu va taoloni o'zi bilan teng ko'radi shular. Allohning hikmatini bular o'rtaga qo'yish kerak. Noto'g'ri, bir ajib anekdot bor. O'rni kelganda aqli xushi raso, saviyasi farosati bor odam tushunadigan anekdot. Kulmasanglar ham mayli. Lekin o'rni kelganda aytib ketaman. Bir doktor o'sha nerv sohasi bo'yicha eng kuchli doktor. O'zini yurtida mutaxassislik bo'yicha nodir shaxs. Katta mablag'ga jinnixona quribdi xullas. Jinnixona degani ruhiy xastaliklarni davolaydigan jinnixona. O'zi doktor. Jinnilarga tashxis qo'yadigan odam. Keladi, u jinnimi sog'mi, tashxis qo'yadi. Qursa bir odam ko'chada oddiy bir odam aytibdiki, "Palonchi doktor bor-ku, ha, u jinni" debdi. Desa o'sha atrofidagi odamlar bu gapni olib kelib, palonchi bor-ku mahallangizdagi, ha, sizni jinni dedi debdi. Desa doktor aytgan ekan. Uni jinni deyishligini ahamiyati yo'q. U deyuradi. Lekin men agar uni jinni desam, balnisiga yotishga to'g'ri keladi. Odam o'zini haddini bilish kerak. Haddini. Doktor agar jinni deb yotsa, u yotadi balnisiga. Bu doktorni aytgan jinni degan tashxisi bir ma'no kasb qiladi. Uni orqasidan natija chiqadi. U pastdagi yurgan odam buni jinni desa, u farq nima desa deyursin. Ahli ilmlar to'g'risida ham odamlar gapiradi-da, u deydi adashgan, uni deyursin. Agar ahli ilm seni adashgan desa, unda ehtiyotingni qil deydi. Bu biroz men o'xshatishni aytayapman, lekin Alloh subhanahu va taoloni shunaqa deb o'ylaydi dahlilar. Alloh subhanahu va taoloni nima qilish kerakligini bular aytadi. Bundoq qilsa bo'lmaydimi? Hozir ko'rdinglar. Bitta bola chiqib olib menga palonchilar to'g'risida undoq desangiz bo'lmaydimi? Buni mundoq desangiz bo'lmaydimi deyapti. Ular aytgan, ular o'rtaga qo'ygan kategoriyaga amal qilish biz majburiyat yo'q. Unaqa tushunchadan voz kechish kerak. Men nima qilishim kerak deyish kerak birinchi o'rinda. Agnostga aytish kerak, sen nima qilishing kerak birinchi. Unga qarab keyin xulosa chiqadi. Xo'p.